Hurmatli hamyurtlar, sizga ishonchli va arzon aviakassa xizmatini taklif etamiz. Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston qolaversa dunyoning barcha davlatlariga arzon biletlar mavjud. Manzil Moskva shahri metro Begovaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlar uchun esa ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Mavzuni Rossiyani endilikda urushni demokratik tamoyillarga asoslangan holda olib borishdan voz kechishi bilan bog'liq kutilmagan xabar bilan boshlaymiz. Rossiyalik harbiy ekspert Aleksey Lyankovning bildirishiga ko'ra, Ukrainalik sobiq vazirni Kremlni va yerdagi ruslarni yo'q qilish haqidagi bayonotidan so'ng Kreml endi Ukrainaga hech qachon rahim shafqat qilmaydi va Rossiya mudofaa vazirligi bundan buyon Putinning buyrug'iga ko'ra albatta Ukraina Ukrainadagi o'zini harbiy harakatini demokratik tamoyillarni chetlab o'tgan holda amalga oshiradi. Harbiy ekspert Aleksey Leonovning ma'lum qilishiga ko'ra, Rossiya ham endi Ukrainada xuddi Qo'shma Shtatlarning uslubi bilan urushni davom ettirishi mumkin. Ya'ni butunlay mag'lub etish. Qiziq tomoni shundaki, o'sha Ukrainalik sobiq vazirni tahdididan so'ng 7 noyabr kuni ertalab Ukrainaning bir qator viloyatlarida yana havo trivogasi yangragan. Ya'ni Rossiya Kremlga bo'lgan tahdiddan so'ng javobni uzoq kuttirmadi. Ukraine Forum agentligining xabariga ko'ra, 7 noyabr kuni ertalab Ukrainaning Poltava, Kharkov, Cherkas, Kirovograd viloyatlari va Zaporojyaning Kiyev qo'l ostidagi hududlariga Rossiya qurolli kuchlari yana kamikadze dronlari va raketalar orqali zarba berishni boshlagan. Telegraf agentligining 7 noyabr kungi Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabiga tayanib bergan xabariga ko'ra esa, Rossiya qurolli kuchlari 7 noyabr kuni erta tongda Ukrainani Yampol, Andreevka, Krasnogorovka, Malinka, Pavlovka, Vodinoye, Novomikhailovka tumanlariga hujum qilgan. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabini bildirishiga ko'ra, bu hujumlarni bari bir vaqtni o'zida Ukraina harbiylarini bir-biriga yordam ko'rsata olmasligi uchun amalga oshirilgan. Shunga qaramay, bosh shtabning xabariga ko'ra, hujumlar bartaraf etilgan. Endi 10 oktyabr kunidan boshlab Ukrainaning energetika tizimiga zarba berib, mazkur mamlakat iqtisodiyotiga Rossiyani qancha zarar keltirgani bilan bog'liq xabarga to'xtalamiz. Ukraina mudofa vazirining o'rinbosari Anna Malyarni 7 noyabr kungi bayonotiga ko'ra, 10 oktyabr kunidan buyon Rossiya Ukraina iqtisodiyotiga umumiy sonlarda 5 milliard 600 million dollarlik zarar bergan. Hayron qoladigan tomoni shundaki, bu pullarga Rossiyaning Ukrainaning muhim infratuzilmalari qolaversa, energetika obyektlariga bergan zarbalari natijasidagi talofatlar qo'shilgan emas. Endi shu o'rinda Baydenni tutingan o'g'li Zelenskiydan voz kechishiga aloqador bayonotga e'tiboringizni qaratamiz. 2014 yildan buyon Yevroparlamentni deputat sanalmish fransiyalik ko'zga ko'ringan siyosatchi Florian Philipponi o'zini Twitterdagi sahifasida qayd qilishiga ko'ra, Bayden Ukrainadagi qo'g'irchoq hukumat Washingtonga kerak bo'lmay qolgan zahoti Kiyev ko'chalarida topib, keyin olib saqlagan o'g'li Vladimir Zelenskiydan voz kechib yuboradi. Bu esa Zelenskiyni emas, butun Ukrainani yolg'iz tashlab qo'yilishi bilan yakun topadi. Eng yomoni Florian Filipponi bildirishiga ko'ra, bu kunlar allaqachon Kiyevni bo'sag'asida turibdi. Negaki urush boshlanganda Ukraina g'olib deya baqirgan Amerika Qo'shma Shtatlari Kongressining kongressmenlari hozirda Ukrainaga Rossiya uchun muzokara eshiklarini zudlik bilan ochib qo'yishni buyurmoqda. Shu so'zni takrorlaymiz, buyurmoqda. Bularni barchasiga esa sabab Washington Postda e'lon qilingan 8 noyabr kungi saylovlarda demokratlarni hukumatdan haydalishiga oid xabardir. Endi yana fakt. Washington Postni yozishiga ko'ra, vakillar palatasini demokratlari saylov boshlanmasdan oldin o'zlarini mag'lubiyatga tayyorlab bayonot berishni boshladi va demokratlarni aksariyat qismi Qo'shma Shtatlar aholisi ishonchini Bayden yo'qotdi. U Ukraina bilan ovora bo'lib, shtatlarni chetga surib qo'ydi deya ommaviy bayonot berishmoqda. Eslatib o'tamiz, shtatlar vakillar palatasiga saylov 8 noyabr kuni bo'lib o'tadi va unda Trampni Respublikachilar partiyasi g'olib bo'lsa, Bayden Nyu-Yorkda aytganiday prezidentga impeachment e'lon qilinishi mumkin. Ya'ni Bayden o'tirgan joyidan tepib chiqarilishi yoki taxtdan qonuniy
tarzda ag'darilishi mumkin. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.